harakat xavfsizligini ta'minlash sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining barvaqt oldini olish maqsadida maxsus reyd tadbirlari Koson tumanida ham bo'lib o'tmoqda. Doimgidek hudud o'rganilishi jarayonida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan aynan tumanning markaziy ko'chalari va aholi gavjum joylari, shuningdek avtohalokat o'choqlari hisoblangan joylarda boshqarmaning maxsus eksploatatsiya montaj bo'linmasi tomonidan maxsus texnik vositalar yordamida piyodalar o'tish yo'laklari, yo'l yotiq chiziqlari chizilib, mavjud eskirgan yo'l belgilari yangisiga almashtirilishi bilan bir qatorda yo'l belgisi o'rnatilishi kerak bo'lgan joylarda o'rnatish choralari ko'rildi. Shuningdek, tumanning aynan avtohalokat o'choqlari hisoblangan hamda aholi gavjum joylarida yo'l patrul xizmati inspektorlari guruhlarga bo'linib, ish tizimini olib borishib, 400 ga yaqin yo'l harakati qoidabuzarliklari aniqlandi va belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Shuningdek, 70 dan ortiq hujjatlarda kamchiligi bor avtoulovlar vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydonchasidan joy oldi. Nasaf ko'chasi bo'ylab xizmat olib berayotgan vaqtimizda Gentra rusumli 70W802JA davlat raqam belgili xizmat avtotransport vositasini to'xtatib tekshirganimizda ruxsatnomasiz old yon oynalariga qora plyonka tonirovka o'rnatib olganligi aniqlandi. Ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Avtomashina vaqtini saqlash uchun jarima maydoniga qo'yildi. Lacetti rusumli 70022GAA davlat raqam belgili avtotransport vositasini to'xtatib tekshirganimizda haydovchini tegishli hujjatlari yo'qligi hamda oldi yon oynalarini tegishli ruxsatnomasiz qoraytirib olganligi uchun tegishli tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, vaqtinchalik saqlash jarima maydoniga qo'yildi. Koson tumani dehqon bozori ro'parasida xizmat faoliyatimni o'tab turgan vaqtimda rusumi Gentra davlat raqam belgisi 70W699RA bo'lgan avtomashina to'xtatilib tekshirilganda haydovchisini yonida haydovchilik guvohnomasi yo'qligi aniqlanib, qoidabuzarlik bo'yicha bayonnoma tuzib, avtotransport vositasi vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yildi. Koson tuman Nasaf ko'chasida xizmat olib borayotgan paytimda VAZ 2106 davlat raqam belgisi 70B917GA davlat raqam belgili avtomashina to'xtatilganda uning ya'ni yoritish uskunalari ishdan chiqqanligi birinchisi, ikkinchisi sabab to'xtatilib, haydovchidan uning tegishli hujjatlari so'ralganda u tegishli hujjatlari yo'qligi aniqlandi. Shuning uchun avtomashinaga nisbatan vaqtincha saqlash jarima maydoniga qo'yiladi. Haydovchiga nisbatan esa ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Yo'llarda harakatlanayotgan haydovchi va yo'lovchilardan shuni talab etiladiki, belgilangan me'yoriy yo'l qoidalariga amal qilib, tartib bilan harakatlansagina maqsadga muvofiq bo'lar edi, chunki yo'l tartibni yoqtiradi.